Mani qornim och, do'stlar. Bu binafsharang yigit. Binafsharang yigit. Binafsharang yigit. Rahimsizlarning ichidagi tengi yov nom ko'ra. Man nogiron bo'lmasam ham mashqqa qo'ydim. Endi qanaqa tilak tilaysizlar? Omadsizlar. Maxluq. Hey, salom do'stlar. Anchadan beri ko'rishmagan edik. Nima? Men shunchaki temir tersaklarga o'zgarganimni aytishga kelgan edim. Ko'ringlar, o'zgarganim sharafiga mana sizlarga shokoladli pechenye. Yoqimli ishtaha do'stim. Voy! Bu shokolad emas, bu mayiz-ku. Jin ursin, bu yaramas turbani jonimga tegib ketdi. Ha, o'zimni boshqacha his etyapman. Man turbani tuzatayotgan. Man turbani tuzatayotgan edim. Keyin u birdaniga uzilib ketib qoldi. Biz keyin suvga qoqilib tushdik. Keyin tanalarimiz bir-birimiznikiga o'zgarib qoldi. Qoyil, qanaqasiga? Juda qiyin gaplar. Oh, Foxy. Salom Foxy. Nima? Bolalar, bugun Bonnieni ko'rdinglarmi? Men uni hali ham uxlayapti deb o'ylagan edim. Bu nima? Tezroq uni topishimiz kerak. Uni hamma joydan izladik. Do'stlar, bu yo'lga berkitilgan xazinani topdim. Biz endi boymiz-yu. Xo'sh, o'lja bilan nima qilamiz o'zi? Biz unda qimirlamanglar. Iltimos, mani aybim umuman yo'q. Sizlar soxta pullarni bir necha millionlarga sovurgansizlar. Menimcha siz adashyapsiz. Oldingi ko'rinishimni sog'indim. Yig'lama, tulkivoy. Xo'sh, endi bu chitni sinab ko'ramiz. 8 marta oldinga. Orqaga, orqaga, orqaga. Chapga, chapga, o'ngga aylantiramiz, o'ngga, chapga, chapga, chapga B 1987 dagi o'yinchi, mashina oldinga. Salom do'stim. Men ismim Freddi. Fredbey. G'alaba. Men bundan keyin yuzimni sahnada ko'rsata olmayman. Balkim buni tuzatsa bo'lar. Shunchaki tuzatib bo'lmaydi. Men barcha usullarni sinab ko'rdim, lekin o'xshamadi. Undan qutulish iloji yo'qligi uchun har doim qalpoq kiyib yuraman. Menimcha endi so'nggi kunimgacha shunaqa bo'ladi. To'xtanglar. Axir bu multfilm-ku, to'g'rimi? Agar shunaqa bo'lsa, buni shunchaki To'xta, Foxy, sen bu narsalarni multfilmda deymi? Salom do'stlar. Bugun men 24 soat kunimni axlat konteynerida o'tkazaman. Kamera burchagiga yopishtirilgan. Demak, meni tomosha qilishingiz mumkin. Shu yoqdan boshlaymiz. To'xtanglar, bu axlat mashinasimi? Ko'tarilyapman. To'xta, ahvolim joyida. Axlat ichiga yumshoq tushdim, lekin men bilan hammasi joyida bo'lishi kerak. Lekin axlat maydalaydigan ishga tushdi. Meni tortyapti. To'g'risi, menga yordam kerak tezroq. Juda ham qattiq siqyapti. Qimirlay olmayapman. Ogohlantirish. Xavfli taksilar mavjud. Hech qanaqa vaziyat. Qoyil! Mana bu kunda qanaqadir effekt bor. Qanaqa bu narsani o'chiraman? O'ylashimcha, ba'zi joylarni tuzatishim mumkin. San battarroq qilasan. Mana-ki. Freddy, nima aqlda oziymi? Men buni hech qachon kiymayman. Foxy, qo'ysangchi, Bonniening futbolkasini kiymaysanmi? Xo'sh, sen o'zing nimaga Bonniening futbolkasini kiymagansan? Ha, o'zingni yosh boladek tutmasangchi. Kelinglar. Bizda har xil kiyimlar, sviterlar, kiyimlar, futbolkalar bor. Описаниядagi ссылкani bosib bemalol kirishinglar mumkin. Kiringlar. Sen hozir nima deding? Sen biroz kutib tur. Shunaqa ham ko'p variantlar bormi? Nimaga men bo'lmasam Bonniening kiyimini kiydim? Negaki ular juda ham tez tayyor bo'ladi. Nima? Siz Ferzi Bear va uning do'stlarini tovarlarini juda ham tez sotib olishingiz mumkin. Sizlarni xaridingiz bizga motivatsiya beradi. Shuning uchun o'ylab ko'ring va yana tomosha uchun rahmat. Keyingi safarda uchrashguncha omad. Ovoz berdiman Alfa, tarjimon Rix Music. Kanallar описаниеda bo'ladi, o'tib qo'yinglar. Bo'l, chiqib ketinglar, tugadi, chiqib ketinglar, bo'ldi, ko'rmanglar.